Assalomu alaykum aziz muxlislar. Qiziqarli matematika ruknidagi 19-chi videomizni boshlaymiz. Demak, bugun sinus 18 gradus qiymatini topishning algebraik usulini ko'ramiz. Demak, sinus 18 gradusni x deb belgilab olib, mana shuni yechishga harakat qilamiz. Buning uchun demak, sinus 36 gradusdagi qiymat bilan kosinus 54 gradusdagi qiymat tengligidan foydalanamiz. Demak, buni yozamiz. Sinus 2 ko'paytirilgan 18 gradus. Buni kosinus 3 ko'paytirilgan 18 gradus. Sinus 2 alfa bo'yicha esa 2 sinus 18 gradus, kosinus 18 gradus. Demak, buni kosinus 3 alfa bo'yicha yoysak 4 kosinus kub 18 gradus minus 3 kosinus 18 gradus. Kosinus 3 alfa formulasi bo'yicha yoydik. Endi kosinus 18 gradusga bo'lib yuboramiz hammasini. Tenglikni ikki tomonini u holda. Mana tenglikka kelamiz. Endi hammasini demak, bir tomonga o'tkazadigan bo'lsak, endi bir xil ismga olib kelamiz. Demak, buni mana bunday holatda yozamiz. Endi qavs ochib chiqamiz. Demak, minusga ham bo'lib yuboramiz. Endi belgilab olganimiz bo'yicha kvadrat tenglama ko'rishni yozamiz. 4x kvadrat plus 2x minus 1 teng 0 tenglamadan, demak, diskriminantni topsak 20 bo'ladi. Diskriminant x ning birinchi, ikkinchi qiymati. Minus 2 plus minus 2 ildiz osti 5 taqsim 8. Yoki demak 2x qaytarib olsak, birinchi, ikkinchi qiymat minus 1 plus minus ildiz osti 5 bo'lingan 4. Mana bu ikki qiymatdan qaysi birini olamiz? Demak, sinus 18 gradus birinchi chorakdagi 0 va 90 oralig'idagi musbat son bo'lgani uchun buni musbat qiymatini olamiz. X teng ildiz osti 5 minus 1 taqsim 4 bo'ladi. Yoki sinus 18 gradus teng ildiz osti 5 minus 1 taqsim 4 natijaga ega bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.